spirtli ichimlik ichgan inson namoz o'qishi mumkinmi mast bo'lsa o'qib bo'lmaydi demak u odamni namoz o'qimasligi qur'onda ochiq oydin keltirilgan ablmast hollaringizda namozga yaqin yo'lamanglar deyilgan mo'min mü? <laughs> musulmon odam spirtli ichimni mutlaqo ichmasligi lozim lobut ichish katta gunoh u namozda bo'ladimi namozdan tashqarida bo'ladimi baribir endi o'zi gunohni qilib ichib olgan bo'lsa endi namozga yaqinlashishi yana yomonroq gunoh bo'ladi mana shuni e'tiborga olish kerak yana qaytarib aytamiz mo'min musulmon odam mast qiluvchi ichimlikni mutlaqo ichmasligi kerak shu bilan birga yana birortasi osiy bo'lgan holida ichib olib mast bo'lgan bo'lsa namoz o'qisa bo'ladimi deb so'ralyapti bu savolda yo'q